Oliy ma'lumot imisiz? Davlat xizmatiga ishga kirmoqchimisiz? Ammo tashkilotlardagi bo'sh ish o'rinlari haqida ma'lumotingiz yo'qmi? U holda ushbu tavsiya aynan siz uchun. Endilikda davlat xizmatiga ishga kirish juda oson. Davlat fuqarolik xizmatchilari vakant lavozimlarining yagona ochiq portali vacancy.argus.uz ga kiring. Kabinetga kirish tugmasini bosing. Ish izlovchilarga bo'lim orqali shaxsiy kabinetga kirish uchun yagona identifikatsiya tizimi orqali avtorizatsiyadan o'ting. Elektron so'rovnomani to'ldirsangiz, siz haqingizdagi barcha ma'lumotlar avtomatik tarzda shakllantiriladi. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng asosiy sahifaga qayting. Avtorizatsiya orqali login, parolingizni kiriting. Mening profilim oynasi orqali o'z ma'lumotlaringizni tekshirib ko'ring. O'zingiz ishga kirmoqchi bo'lgan tashkilotlarni belgilang. Hududingizni tanlang. Vakant lavozimlar bilan tanishing va birini tanlang. Vakant lavozim haqidagi ma'lumotlar, malaka talablari, lavozim majburiyatlari va ish sharoitlari bilan to'liq tanishib chiqing. Agar sizni mazkur talab va takliflar qoniqtirsa, hujjat yuborish tugmasini bosing. Endi siz meritokratiya tamoyili asosida ochiq tanlov ishtirokchisisiz va bu sizning tanlovingiz. Unutmang, siz bir vaqtning o'zida bitta tashkilotning 3tagacha vakant lavozimlari uchun hujjat topshirish imkoniyatiga egasiz. vacancy.argus.uz Xalqchil davlat xizmati. Yangi O'zbekiston taraqqiyoti uchun.